yaptı bize yine hizmet. Bor hizmet. Dala bor, şan tozalash kerak. Tuvaletdan tortib polni tozalash kerak. Yo'q, yo'q, aka, uzr uzr, bizga kimga qish to'g'ri kelmaydi. Mayli, xo'p aka, to'g'ramiz. Ana mana shu dala. Faqat birinchi ishni tuvaletdan boshlaysiz. Keyin qo'ygan davom ettirasiz. Tushundingmi? Akbar. Ha, aka. Qo'yin qutgan ovqatlarni tayyorlab berarsan men bunga. Qalay bo'ldi, bitkizdim ishlarni. Ha, aka, erkalaringizni qilib qo'ydim hammasini. 5 millionni shaqqing. 100 ming bera qoling, yetadi shu. Nima? 100 ming? Mana 50 ming. Tushasiz chiqmadiganim. Aka, so'rayotgan bo'lsam o'zimni haqqimni so'rayapman. Ana mana pulni o'zingiz yoqib qo'ya qoling. Alloh taolo shunday dedi. Xizmatchini yollab, mardikor olib, usta ishlatib, ishi bitgandan keyin uni haqqini bermayotgan kishilar bilan qiyomatda husumatlashaman.